Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, dasturimiz obunachilari. Bugungi navbatdagi CSS darsimizga xush kelibsizlar. Bugungi CSS darsimizda, ya'ni oldin boshlagan saytimizni eng oxirgi qismini yasab tugatamiz. Ya'ni mana bu ikki qatordan 5 tadan rasmlarni joylashtirishni ko'ramiz. Ya'ni birinchi qator, ikkinchi qator. Har bitta qatorimizda 5 tadan rasm bo'ladi va bu ikkita qatorimizni o'zini ham bitta umumiy bitta divga, ya'ni blokka joylab olamiz. Ya'ni bitta umumiy div bo'ladi. Mana shuni hammasini qamrab olgan va u bitta umumiy divni ichida ikkita dona div bo'ladi. Bu ikkita dona div bu ikkita qator degani. Bu birinchi div, bu ikkinchi div. Birinchi divimiz ichida 5 ta div bo'ladi, ya'ni ichida 5 ta dona rasm bo'ladi. 5 ta div 5 ta divga gridda mana bunaqangi qilib ustunlarga bo'lib chiqamiz. Undan keyin esa har bittasini foniga mana bunaqangi rasmlardan berib chiqamiz. Ikkinchi qatorimiz, ya'ni ikkinchi divimizda ham xuddi shunday holat ro'y beradi. Ikkinchi divimiz ichida ham 5 ta div bo'ladi va har bitta divimizni grid bilan ustunlarga bo'lib chiqamiz. Undan keyin esa ularning foniga mana bunaqangi rasmlarni qo'yib chiqishligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, ishimizni boshlasak ham bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rinda biz mana bu line'imizni yashirib qo'yamiz, xalaqit bermaslik uchun. Undan keyin esa bitta div ochamiz, uni klassi deylik images bo'ladi. Images div bo'ladi. Undan keyin esa uni ichida ikkita dona div bo'ladi. Xo'p, birinchi divimizga bitta klass berib olamiz. Hozircha bermay qo'ya qolamiz. Hop, zarur bo'lganda berib ketaveramiz. Hop, birinchi divimiz, ya'ni bitta umumiy div, images degan. Hop, uning ichida ikkita dona div bo'ladi. Bu birinchi div, bu ikkinchi div. Ya'ni birinchi divimiz mana bu 5 ta rasmni qamrab olgan div bo'ladi. Birinchi div, mana bu ikkinchi divimiz. Endi har bitta ikkita divimizning ichida har bittasida 5 tadan divlar bo'ladi, ya'ni 1 2 3 4. Hop, demak, hozircha mana bu narsani men o'chirib qo'ya qolaman. Ikkinchi qatorni keyin qilamiz. Hop, demak, birinchi 1 2 3 4, undan keyin esa 5. Jami 5 ta dona kvadratcha, ya'ni divlarni joylashtirib olishligimiz kerak bo'ladi. Hop, endi saytimizga o'tamiz va обновить tugmasini bosamiz. Undan keyin esa просмотреть код. Undan keyin esa mana bu images divimizni. Hop, endi ko'ramiz. Demak, bu images nomli divimizga biz birinchi bo'y bera olamiz. Hop, ichidagi divga bo'y beramiz, ya'ni mana bu divimizga. Hop, bu divimizni bo'yi deylik 200 piksel bo'lsin. 200 piksel bo'lsin. Endi bu divimizni ichidagi mana ko'rib turibsizlar, 200 piksel joy egalladi. Hop, endi bu har bitta ichidagi divlarimiz ustun holatida bir xildan bittadan ulush joy egallash kerak bo'ladi. Hop, buning uchun images divni ichidagi mana bu birinchi qator divga yozishni boshlayman. Hop, display grid, undan keyin esa grid template, columns, ya'ni 5 ta ustunga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir har bittasiga bittadan ulush berishligimiz uchun, ya'ni teng 5 ga bo'lamiz. Mana shu divni enini, kengligini va ichidagi har bitta 5 ta divimizga bittadan ulush beramiz. Ya'ni har bittasiga bittadan ulush tegadi. Hammasini hajmi, ya'ni kengligi bir xil bo'ladi. Hop, 5 marta bir fraction yozib chiqishim ham mumkin. Bir fraction hamda yana bir fractiondan yozib chiqishligim ham mumkin. Yoki bo'lmasam, mana ko'rib turibsizlar,
har bitta divimiz hozir bittadan ulush oldi. Endi buni o'rniga, ya'ni uzundan uzun qilib bir fractiondan 5 marta yozib chiqqandan ko'ra, mana bu yerga repeat, ya'ni qaytarilish degan funksiyani yozamiz. Undan keyin 5 yozamiz, ya'ni 5 marta takrorlanishi kerak bir fractionimiz. Xo'p, mana natija bir xil. Kamroq narsa yozamiz va mana shu qisqagina yo'l. Xo'p, demak, endi bularni hammasini ko'chirib olib qo'yamiz, ya'ni images divimizni ichidagi bola divga, ya'ni klassi images bo'lgan divimizni bola elementi bo'lgan divga dedik. Yaxshilab e'tibor beringlar, bola elementiga, nevarasiga emas, bola elementiga, ya'ni mana bu divga. Mana bu divga. Sababi mana bu divimiz imagesga bola div hisoblanadi, mana bu divlar esa bola hisoblanmaydi images divimizga. Bu divlarimiz images divimizga nevara hisoblanadi. Shuning uchun strelka bu bola elementi, ya'ni bola element bo'lgan divga height 2 piksel bo'lsin, display grid bo'lsin hamda grid template columns, ya'ni ustun holatda joylashsin ichidagi elementlar va har bittasi bittadan ulush joy egallasin. Bir xilda. Xo'p, endi esa update qilamiz hamda tekshirib ko'ramiz. Xo'p, hammasi bir chiroyli. Xo'p, biz xohlagandek ishlayapti. Xo'p, endi esa keyingi qiladigan ishimiz bu har bitta divlarimizni foniga rasm berib chiqishligimiz kerak. Xo'p, endi hozir menda bu yerda bitta rasm bor, mana kvadrat.jpg fayl bor. Mana shuni endi hozir mana bu har bitta divlarimizni foniga yozib chiqishligimiz kerak bo'ladi. Background qilib. Ya'ni background image, undan keyin URL va mana bu rasmimizni brauzerga tashlaymiz. Ko'rib turibsiz, mana rasmni endi mana bu yerdan to'liq manzilini olishligim kerak bo'ladi. Copyright qilamiz, Ctrl C. Bundan keyin esa mana bu URLimizni orasiga tashlaymiz. Mana hop takrorlandi. Ya'ni joylashdi rasmimiz. Endi esa ko'rib turganlaridek rasmimizni takrorlanmasligimiz kerak. Ya'ni takrorlantirmasligimiz kerak. Mana bu yerda rasmimiz takrorlanishni boshlayapti. Hop, buning uchun yozamiz background repeat no repeat deymiz, ya'ni takrorlanmasin dedik. Hop, bundan keyin esa oshib qolgan joyga rasm yetmay qoldi, ko'rib turibsiz, bitta kvadratimizda. Hop, endi buni kvadratni to'liq egallab olishlik uchun rasmimiz yozamiz background size, ya'ni fondagi rasmimizni hajmi cover bo'lsin, ya'ni egallab olsin. Nimani egallab olsin? Ya'ni mana bu divni egallab olsin. Rasmdagi fondagi rasm. Hop, endi bu narsalarni hammasini olib borib qo'yamiz. Hop, endi bu klassi images bo'lgan tagini ichidagi div, ya'ni bola elementi bo'lgan div hamda uni bolasi bo'lgan divga, ya'ni mana bu divlarimizga demoqchiman. Ya'ni imagesimizni bolasida bo'lgan div, mana bu div, mana o'rtadagi div, uni bolasi bo'lgan div mana bu esa, mana bu ichkaridagi 5 ta divlarimiz hisoblanadi. Mana shu 5 ta divlarimizga hammasiga bir xil fon berib chiqyapmiz. Hop, endi update qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi bir xil 5 ta kadagimizda bir xil rasm takrorlandi. Endi hozir rasmimizga qaraymiz. Mana bu yerda. Hop, bu yerda rasmimiz har bittasi orasida joy ajratilgan bo'sh joy. Mana shu bo'sh joylarni qo'yib ketishligimiz kerak bo'ladi. Hop, demak, endi bu yerga biz bo'sh joy berishlik uchun, ya'ni o'sha imagesga boramiz. Images ichidagi divga va display grid olgan ekan. Endi bu yerga grid column gap deymiz, ya'ni ustunlar orasidagi bo'sh joyni aniqlaymiz. Deylik, hozircha 10 pikseldan tursin.
10 piksel kamlik qilar ekan. Xo'p, demak 30 piksel deymiz. Ya'ni har bitta rasmlarning orasidagi bo'sh joy 30 pikseldan bo'lsin. Xo'p, demak saqlab oldik. Endi esa update qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar, rasmimiz joylashdi. Endi esa keyingi qatorni rasmlarni joylashtirishni boshlaymiz. Ya'ni mana bu qator. Xo'p, endi bu ikkinchi qatorni joylashtirishlikni yo'li juda ham oson. Ya'ni har bittasiga har xil rasm berib o'tirmayman. Hammasiga bir xil rasm ketadi. Va mana bu yerdagi divimizni copy paste qilsak kifoya. Ya'ni kopirovat qilamiz hamda ikkinchi qatorimizni tashlaymiz. Ya'ni bu birinchi qatorimizni ichidagi 5 ta rasmlar. Endi mana bu yerga ikkinchi qator yozdik va uni ichida ham 5 ta div, ya'ni 5 ta rasm bo'ladi. Hop, buni ichidagi divlarimizga, ya'ni ikkinchi qatorimizdagi CSSlarimiz ham xuddi birinchi qatordagi CSS kabi ishlab ketaveradi. Bunga alohida ikkinchi qatorimizga alohida CSS yozib o'tirishligimiz shart emas. Hop, endi boramiz, update qilamiz, saytimizga o'tib. Hop, update qildik. Mana ko'rib turibsizlar. Update bo'ldi. Ya'ni oradagi joylar ikkinchi qatorimiz ham paydo bo'ldi. Endi hozir ikkinchi qatorimiz hamda birinchi qatorimizning orasidagi joylar bo'sh bo'lish kerak edi, ya'ni orasida bo'sh joy bo'lish kerak edi. Mana bunaqangi mana shu joylarni endi hozir belgilab olamiz. Hop, buning uchun ham prasмотреть kod, undan keyin esa imagesimizga boramiz. Imagesimizni ichida 2 dona div bor. Mana shu 2 dona divimizni orasini tengdan ochishlik uchun xohlasak mana bu birinchi divimizga margin bottom berishligimiz ham mumkin. Deylik, mana bu yerga margin bottom berib, deylik 30 piksel surib qo'ysak ham bo'ladi. Yoki bo'lmasam buni margin bottom o'chirib tashlaymizda. Undan keyin esa imagesimizga display bersak ham bo'ladi. Ya'ni display grid beramiz. Undan keyin esa grid template, endi bu safar column bo'lmaydi, ya'ni ustun holatda emas, qator holatda joylashadi. Grid template rows bo'ladi. Ikkita qator joy egallaydi. Ya'ni 2 fractiondan joy olib ketaveradi. Ya'ni bir fraction va bir fraction. Hop, endi bularning orasidagi joy esa, oralig'ini ochishligimiz kerak bo'ladi. Ya'ni grid rows gap, ya'ni row gap, qatorlar orasidagi bo'sh joy 30 piksel berib qo'ysak ham bo'ladi. Osonrog'i mana bu 30 piksel margin bottom eng osonrog'i. Hop, endi buni buni imagesga emas, birinchi divimizga berishligimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, mana oralari ham ochildi. Hop, demak endi bu margin bottomni bu yerga berib qo'yishligimiz kerak. Imagesimizni ichidagi divga, ya'ni imagesimizni ichidagi divga deganimizdan keyin images divni ichidagi bola divga deganimdan keyin mana bu ikkita qator ham images divimizga bola hisoblanadi va ikkitasi ham o'zini pastidan margin bottom 30 pikseldan surishni boshlaydi. Update qilamiz. Mana bu ham o'zidan pastda 30 piksel turadi va mana bu ham o'zidan pastdan 30 piksel turadi. Xo'p, demak hozirgi sizlar bilan ko'rmoqchi bo'lgan saytimiz, ya'ni yasamoqchi bo'lgan saytimiz shulardan iborat edi. Sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi yangi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.